Qutqarishimiz kerak. Yur, 3-chi bolani qutqarish kerak. Yur, yur, yur. Esiz kelmabdi-da, Shamshod aka mana. O'ynardi shu yerda, nariyoqdan o'ynardi. Qo'shishib yurdim men. Esa mana o'yinga boraylik. Hop. Yetti tushdi, maska yutdi. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshi. Namcha erta turding. Nima, bu narsa bor edimi? Ha, yo'q, o'zim anavi do'stimni chaqiraman. Men ham narsa olaman, shuning uchun 1-2,5 soat o'tib ketadi. 1-2,5 soat o'tib ketadi. Demoqchimisan? Ha, o'shanaqa demoqchiman. Mayli, men keta qolay. Yaxshi o'qib kel. Ha, rahmat. Ikkita tabaka oldim. Ha, olaver. Anavi 5 ta oltin, 3 ta olmos oldim. Olaver. Aytguncha kecha men ko'chada Shabnamni ko'rib qoldim. Qayoqqa ketibkan? Qayoqqa ketibkan? Mayli, qaytgandir uyga. Mayli, men ketdim. Ha, yaxshi, yaxshi borib o'qib kel. Aytguncha kanalda nechta obunachi bo'ldi? Ha, 93 ta. Hali 100 ta bo'lmoqchiman-da men. Mayli, qaranglar, aytguncha 100 ta obunachi qilib beringlar, mana shuni o'g'limni 100 ta obunachi qilib beringlar, iltimos. Xudo xohlasa 100 ta obunachi bo'lamiz. Xayr, oyijon. Xayr. Xo'sh. Shabnam. Kiraver. Assalomu alaykum, G'oppor aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Mening ismim G'oppor aka emas. Adashtirding menimcha. E? Mening ismim Elyor edi. O'yla. Ko'rdingmi? Ha, tushimda mana shunaqa gap qaytaraverdim, keyin qaytarib yuboribman. Bo'pti, ana Shabnam qayerda? Kecha bir yoqqa ketuvdi, pulop. Keyin kelmadi. Ha, kecha Shabnam bilan kompyuterga ketdi. Ha, kecha Shabnam bilan o'ynaydik-da ozgina. Kompyuter uxlab qoldimi deyman. Mayli, borib ko'raylik. Xo'sh. Xo'sh, yigirma. O, bunaqa o'yin yutish deyaptimi? Ana aka, mana o'yin yutgach hisob keldingizmi? Ha, ha. Yo'q, men emas. Ana ha ha deb yuribman. Ana endi qo'shnimniki edi. Ha, mayli. O'ynab ko'rsam bo'larkan. Nechta olmosligini aytdimi? Ha, uni meni bitta olmos ichkaridan kirib o'ynaysan, ichkarida bor. Kompyuter xonada. U kompyuter xonada mayli, kirib ko'ringchi. Rahmat. 3 ta tushsa yutasan. Rahmat. Kel. Voy Shabnam. Shabnam o'tirtganmi? Voy. Voy. Turing. Ha, bo'ldi. Ketdik maktabga. Ketdik maktabga. Ot, ot. Nima kechasi bilan uxlab qoldim kompyuterxonada. O'zing kompyuterxonaga borib, Wi-Fi ulanib turadi. Nimaga chiqdingiz? Chiqaman, o'zing chiqib ketding, mayli. Do'stlar, aytguncha bu video. Bugun juma-ku. Nima? O nima juma o'zi? Juma debman. Nima? Bozor bugun bozor. Xonamizda aniqlaylik. Mayli. Oy, bugun bozor ekan. Qalay? Oy, bugun bozor ekan. Ha. Men ham biluvdim, aytmoqchi kelib qoldik. Mayli. Men borib, dam olay qolay. Mayli. Men undan ko'ra o'tlab boraman. Mayli, bor ishlab men dam olay. Mayli. Anavlari yo'qmi? Shabnam? Anavi versaklari yo'qmi? Bor, mingta. Anavi Bitta berib turing. Craft qilib olay. Mayli, senlarga kirib turaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Verstakami? Ha, verstakka. Verstak. Shabnam, verstak yo'q. Ne? Üzüldüm. Men xonamga o'rnatib qo'yib, o'rnatib deyman. Shu yerga o'rnat, shu yerga mana. Qani? Sen. Sen debdi. Nechinchi daraja sizda? Menda 0. Menda 20. Do'stlar, chunki nimaga 20 daraja deb o'ylasanglar, 5 5-chi emas. 5 ana 1 2 1 2 keyin nimaga 20 daraja bo'ladi. Telegram kanalim bor. Shamshod Shamshodbek pastki chiziqcha 01. Bo'ldi, shu kanalga kirib obuna bo'lib qo'yasizlar. Va ba'zi paytlar kirib turaman. Böyle gaplashib o'tiramiz. Yerikkan paytda. Qo'shni. Qo'shni. Ana ertaga borku, o'sha fanlarni tayyorlab qo'ying. Fizika, ona tili, o'qish, matematika. Fizika, ona tili, o'qish, matematika. Ha, bo'ldi. Hali. Plus shunaqa Ko'p ko'p. Bo'rilarda bo'rilar. Fizika nima? 5000 pul bering deydi. 5000 pul bersa, Bitta uy bering. Uyingizdan joy bering deydi. Bitta shapatilni yo'qotib. Yo'q, xabar xayr, sizlar bilan sizlar Shamshod Yuz bo'ldi. Aytguncha kanalga obuna va like bosib qo'yinglar. Ayniqsa kommentariy yozish esdan chiqmasin. 100 ta bo'laylik. Agar 150 ta bo'lsak, nishonlaymiz shu yerda, maktabda. Maktab hayotini 6-qismi chiqadi. Va 5-qismi. Faqat bu maktab hayoti bo'lmay qoldi. 6-qismida yangi yilni nishonlaymiz. Chunki yangi yil bo'lmay qoldi endi. Bo'lib turadi. Ammo kanalga obuna va like bosib qo'yinglar. Telegram kanal Kuchukcha Shamshodbek 01 pastda chiziq Shamshodbek pastda chiziqcha 01 bo'ldi. 01. Shuni kirasizlarda tirs etib o'qib qo'yasizlar. Akam o'zini tepasida yozib qo'yilgan. Mana bunaqa. Birinchida Shamshodbek pastda chiziqcha 01. Shunday qilib yozadi. Короче, hamma xayr.